Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Akalar 100 ming bo'lamiz, 100 ming bo'lishimizga ham ozgina qoldi. Va'da berdik, har doim o'sha va'da berganimizdek 100 ming bo'lgan kunimiz premye efir qilamiz dedik-ku. Isomiddin aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Hormang. Qashqadaryo salom. Qashqadaryo Langalik salomlar Qashqadaryoga. Qahramon aka, 26 chiqaring yaxshisidan. Nasib aka, 20larni ham chiqaramiz. Endi bizga ham kimdir tashasa sotmoqchi bo'lsa, o'shalarni olib chiqamiz-da. Sağlayacağım çıkar. Navoiydan Langalik. Navoiy, bormisizlar ham? Like-chalantirsizlar, topsizlarmi? O'zi bugun ham ishdan keldik, 100 ming bo'lishimizga mana ozgina qolibdi, mana 91 bo'lib o'tiribmiz. Ko'rinyaptimi, yo'qmi? Bitta navbat qilaveraylik, qani 100 ming bo'lamizmi bugunga? 9991 bo'lib o'tiribmiz. 9 kishi yetmay o'tiribdi. Lazizjon, sizga ham salom, ishlaringizga omad. Salom Andijondan. Andijonliklar bormi? Gaplashamiz ancha-anchasiga deb boshlayveramiz. Navoiydan. Aka, Navoiyda emas-u, bir ikkita tanishlarim bor mana. Navoiy Buxoroga o'tayotgan tarafga bir ikkita zapchast sotadiganlar bor. Zapchastlarni pashta hamma narsa любой texnikaga pashta topsa bo'ladi. Endi Altay shu mini traktorlarga emas-u, MTZ T28 T40 topsa bo'ladi. Nomerim bor, telefon qilsangizlar, aytaman. Iminni o'shalarning nomerini beraman. Bemalol nima qilsangizlar bo'ladi, postdan o'tgandan keyin. Endi tanishlarimiz, jo'ralarimiz. Xorazmdan salom. Xorazmliklar ham bormi? Xorazmda Xiva bor deb, Xorazmliklar qani ketisizlar uchun. Kimga qanaqa traktorlar kerak, kimdir sotmoqchi bo'lsa ham tashlasa, chiqarib beramiz YouTube kanalimizga. Xudo xolasa ertaga ham video chiqadi. O'sha videoga qo'shib chiqarishimiz mumkin. Endi hozir ham kechga endi montaj qilamiz, xudo xolasa. Harakat qilamiz. Rahmat aka, rahmat. Like bosib ko'radigan akalarni уважение qilamiz. Rahmat hammalaringizga. Aka, tetizlardan chiqaring. Aka, tetizlarimiz bor-ku, arzon o'zi olib chiqamiz tetizlardan ham. Loval 404lardan ham endi ancha bo'ldi chiqarganlarimizga nasib bo'lib qolsa mana kimdir premye efirga bo'lsa, sotmoqchi bo'lsa, mana shu akalarimizni mana nomerlari bor. Loval 404lardan kerak ekan. Tashanglar, tamom, bu yog'ini cho'tki qilib banglatamiz. 2482lardan ham bo'lsin debdilar mana. Adham 9999. Mana kimga qanaqa traktorlar kerak, mana o'shanga qarab, talabga qarab tashlasangizlar, chiqargandan xudo xolasa sotiladi. Mana kimdadir bo'lsa, mana so'ralib shu kamyonavni o'ziga ham, nima deydi, premye efirda o'ziga ham kimgadir bo'lsa, telefon nomerini qo'ysa, menda bor deb bir-birovlaringizga yozib ham mana sotsangizlar bo'ladi texnikalaringizni. Endi borib gaplashib, yo'qsa narxlarini kelishsangizlar bo'ladi. Mana premye efir, premye o'zlaringiz kimda qanaqa texnika bo'lsa, shu yerda o'ziga ham sotsa bo'ladi. Qashqadaryo bormi? Qashqadaryoliklar bormi? Qashqadaryo qani ketdik sizlar uchun bular hammasi.
Texnikalarni zo'ri. Ana 100 ming bo'lmadik hali. Kimlar obuna bo'lmagan bo'lsa obuna bo'lib qo'yinglar, 4 ta odamchamiz yetmayapti. Yo'q, bir xil turibdi hali. Обновление системы. Unaqa Banglat ekon nomamizda 100 ming bo'lgan paytimiz biz ham Banglat yorgan bo'lardik. Ortiqdan Qoraqalpoqdan, Beruniydan. O, Qoraqalpoqlik Beruniylik akalar. Ana, ves 12 ta viloyat chiqibdi asta-asta. Qashqadaryo Olg'a. Qashqadaryo chempion. O'zi pashta hamma oblastlarimiz chempion, malades. Hamma har chiqargan videomizga xudo xolasa hamma oblastdan bor. Hammalaringizga bemalol videolarni ko'rib, nima deydi? O'zingizga kerakli texnikalarni topsangizlar bo'ladi, ana shunaqa chiqargan videolarimizga. Ana 40 kishi bo'ldik. 11 ta like. Like'larni Banglat aykonlar bormi? Yo tirsillatayotibsizlarmi? Nomimiz ovozimiz eshitilyaptimi? Bir yozib qo'ysangizlar o'shanga qarab. Malades, ana yurakcha bosyaptilar, yurakcha. Tirsilyapti, ovozimiz boryapti bo'lmasa. Telefonni buna qo'yish kerak ekan. O senyor to'jomatingizni bersin. Rahmat akajon, sog' bo'ling sizlar ham. Mana sizlar bilan mana 100 ming bo'ldik. Sizlarni shu qo'llab-quvvatlab, podeshkalaringiz, layklarimiz, kanalga obuna bo'lib, videolarni ko'rganliklaringiz uchun gap yo'q. Rahmat akajon sizga ham. Oybek. Banana. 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 Nope. Rahmat aka, tabriklaymiz debdilar mana. Chin ko'ngildan. Nimadir birdaniga kamayib ketdik-ku. Endi harakat qilamiz. Endi mana shunday prямой efir qilib, mana shu nima deydi, kimdir sotmoqchi bo'lsa texnikasini mana ko'raykonlar bor. Bemalol mana she'rni o'ziga prямой efirda mana kimlar nima bor yozishib sotmoqchi bo'lsa ham bo'laveradi-da. Rahmat. Nasib 1 million ham bo'ladik, bo'lamiz aka. 100 ming bo'ldik, nima 1 million bo'lolmaymizmi? Sizlar yordam berib qo'llab o'tirsangizlar, bu yo'q Banglatda yuramiz. Ishtirdik. Nasib harakat qilamiz endi bundan buyog'i videolarga ham chiqib. Endi hech vaqtimiz ham bo'lmayapti bir ko'rishib, video qilib, ana qilishga ham. Endi o'zi Oybek aka, rahmat aka, videolarni postoyanni ko'rayotganmiz. Ishlaringizga omad, sog' bo'linglar. Biz endi harakat qilamiz postoyanni sizlar uchun xizmatga. Bir qotib bo'lar ekanda. To'g'ri, hamma shunday iftorlik qilib yotibdilar. Shunday. Endi 100 ming bo'lamiz degan paytim efir qilamiz degandim. Endi mana o'sha uchun endi harakat qildim. Men nima deydi? Bitta gapni aytgandan keyin qilish kerak o'sha ishni. Efirda ham hali birinchi marta qilishim. Buncha nastroykalarni hali taqla olmadikmi deyman-da. Endi buni bittasidan ko'rdim. Xuddi o'shani qilib bosib kirdik. Endi birinchi marta baribir qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, uzr.
Rahmat aka, kanalimiz hozircha birinchi o'rinlikka turibdimi deyman o'zi. O'ttiz besh ming traktorlardan chiqaring. Zubralardanmi? Zubralar ham ancha bo'lib qoldi, lekin zubra chiqarmaganimizga. Zubralarga ham ancha bo'lib chiqarmaganimizga. Kimdadir bo'lsa zubra mana so'rayaptilar, tashlayveringlar. Nasib aka, 1 million bo'lsak salyut qilamiz. O'shangacha nasib qilsin. Aka, ishlaringizga rivoj. Hakimbek, rahmat akajon, sog' bo'ling siz ham. İşlaringizga omad sizda ham. 60 ga 70 nev holdin kerak. Bulardan ham ko'p chiqardik. Samarqanddan bor edimi deymanda, sotildimi, sotilmadimi bilmadim endi. Usmon aka. Mana 50 ga olmuş ham so'rayaptilar, kimga bo'lsa yozsin. Yo, bizning mana nomerlarimiz bor, bilasizlar. 99lik 943 42 41 nomerimizga Telegram bor. Kimdir texnikasini sotmoqchi bo'lsa, Telegram bor, tashasin. Bu yo'qni o'zimiz banglatamiz. Mana John Deere bor deyaptilar. 30 45 John Deere traktorlari ham yaxshi akalar. John Deere'lar zo'r. Pul zarur. Ya'ni kelishtirib bersalar kerak, pul zarur bo'lsa. Yo sotmoqchi bo'lsangiz Telegramga tashlasangiz ham erta video chiqadi, qo'shib chiqaramiz. Shu xizmat haqlari ham bor endi. Biz ham endi urinamiz, harakat qilamiz, ijod qilamiz. Bitta texnikaga mana shu kompyuter tagiga o'tirib, bir allash bo'lmasin, yarim soat 40 minut vaqtimiz ketadi. Bir dona texnikani to montaj qilganimizcha. To 15 ta, bir kun, bir yarim kun vaqtimiz shu kompyuterda tagiga, telefonga o'tiramiz. Mayli aka, tashlang. Shu nomerimizga Telegram bor, Telegram nomerimizda o'zi mana bergan o'zim ham yozib qo'ydiraman. Qancha chiqamiz sizlarga? 99lik. Mana shu nomerimda mana Telegram bor. Bemalol yozasizlar. 99 943 42 41. Videoni eng birinchi boshiga kirganlaringizdan ham reklama xizmati uchun deyilgan nomerimiz bor. Ishlab o'tiribdi kruglы sutka. Harakat qilamiz endi. Javob qaytarishga adminlarimiz ham bor, bir 5-6 kishi. So'zimiz bo'lmasak, ular javob qaytaradi. Like bosib. Like'ni bosinglar deyaptilar. Bangillatinglar, tirsillatinglar likechalarni. Har bir kishi 19 ta like. Assalomu alaykum. Jon yaxshimisiz aka? Jo'rajon qandaysan debdi. Yaxshi. Rahmat aka, rahmat. Endi harakat qilamiz. Olib chiqqani texnikalarni chiroyli qilib. Nimadir ko'payish o'rniga bitta kamaylik qaytib. Abdurashid To'rayev, privet sizga. Salom hammalaringizga. Yangi kirganlar bo'lsa hammaga salom. Rossiyadamisiz deymanda aka, privet deyordingiz.
Yaxshi, 28 kerak. Ha, motoblok charchatadi akalar. T28 ni zo'ridan oling. T28 ni eng zo'rini G'ijdonni olib chiqdim, G'ijdondan. Hamma joyi radnoy edi, yaxshi edi, sotildi menimcha. Buxoro G'ijdon, Buxoroliklar ham bormi? Yaxshi akamizniki edi, sotildi o'sha. Dilshod Nasriddinov. Salom sizga ham. Привет. Bugun 100 ming bo'lmaymizmi deyman? Hasan Safarov, iloji bo'lsa Bartavoy bo'lsin. Bartavoyni o'zi kerakmi yo Bartavoy uchkali so'liglar kerakmi? Bitta akamiz ham Bartavoy tashiyodilar. O'zlariniki uchkali so'lik bo'lgan, to'rtkali so'lik qilibdilar. O'sha Bartavoy Ollak Peredog hammasini sotaman deyodilar. Endi qayta bilmadim, yozmadilar chop o'sha kishi. Salom. Hammaga salom Beruniydan deyaptilar. Qoraqalpoqlik akalar, Ilhomjon akamizdan. Akajon, sog' bo'ling, rahmat. MT82 variantga chiqadimi? Akalar, variantga ko'pchilik variant telefon qiladi, variantga texnika bormi deydi. Endi bironta qimmat texnikalar bo'lmasa, mana variantga beriladigan. Arzon texnikani bir traktorchi pul zarur bo'lgani uchun sotadi-da. Endi berishlari ham mumkin. O'sha mana chiqarilgan oblastga yaqinroq tursangiz, endi u bermasligi aniq, boshqa viloyatdan boshqa viloyatga menimcha bermasalar kerak. Endi uni o'sha chiqaramiz texnikalarni o'sha telefon qilib egasi bilan gaplashsangizlar bo'ladi. Ko'pchilik telefon qiladi, variantga traktor, variantga deydi. Endi o'zi arzonroq texnikani traktorchilar pul zarur bo'lgani uchun sotadi-da. Endi bu mashina emas, uyiga turaveradi, menmaydi, uni variantga berib qo'ysa ham turaveradi-da. Endi traktorchi bo'lgandan keyin u traktorini ashta minadi hamma kishi. Endi baribir bizaga endi variantga beraman deb aytmaydi-yu. Endi o'sha mana sizga yaqinroq qishloqqa yo biron joyga tursa, gaplashsangiz, telefon qilsangiz, mo'sh berishlari mumkin. Endi boshqa oblastga bo'ladigan bo'lsa, u 100% u odam bermaydi. Bartavoy to'rtkali so'lik bitta tez olib chiqdikmi deymanda, hech eslamay turibman. Yo tez olib chiqdikmi? Endi ular ko'pchilik o'zi taxlaydi-ku, uni Ollak Peredogga boshqa qilib shunaqasi bo'lgan edi. Bartavoy to'rtkali so'lik bo'lsa yaxshi. Islom Soatov, zo'rmisiz aka, siz ham yaxshimi? Qashqadaryodan kimdir variantga beraman desa, mana 82 lardan telefon qilsin, gaplashasizlar. Telefon nomerlari bor, bemalol.
Tetezini yaxshisi bormi? Tetezi bitta o'zimizga bor, tanishimizniki sotiladi. Sostoyaniyasi yaxshiroq, puli ham arzonroq, stator akkumulyator hamma joyi yaxshi. Почти ishi yo'q umuman. Olib minish kerak tamom. 35 lab bo'lsa berarlar. Juda ham arzon narxda. 35 ga tetezi bilmadim endi. Endi bo'ladi, vaqti tamom bo'lib ketganlari chiqardik 30 ga ham, 30 dan balandroqqa ham. Endi 40 lar deyapti, 35 lar olsangiz bo'ladi. Endi mo'j 1-2 million o'tmasalar. Kimlarga kerak bo'lsa yozsa ham nomerini traktorni topib berishimiz mumkin. Yo'q aka, 0% ga bermasa kerak variantga. MTZlar yo'q. Endi mo'j qanaqadir yangi navlar bor, bir ikkitasi telefon qilib birara reklama qilaylik deb dam bo'lib ketdilar. Bilmadim endi o'shalarga. O'shanga ham baribir boshlang'ich to'lov qanchadir to'lash kerak. Qolganini yarmidan ko'prog'ini to'lasangiz 0% qilib berishi mumkin-da. Yangi texnikalarni. Bilmadim aka, endi mini traktorlarni endi o'g'allar o'zi biladi-da, endi bizga endi telefon qilib aytmaydi, traktorimiz yomon chiqdi deb. Biza endi kim telefon qilsa, hammasi aytadi, traktorim zo'r deydi-da endi. Endi ko'pchilik kommentariyalarni hammasini o'qib boramiz, kuzatib boramiz. Nimaga faqat maqtaysiz deydi. Endi ishimiz ham shu, endi maqtashu. Keyin endi egasi traktorimni zo'r deb ayting, hamma joyi zo'r, yo'q deganidan keyin o'sha uni aytamiz-da. Zo'r deb aytganidan keyin biz ham zo'r deb aytamiz. Endi u texnikalarni biz ko'rmaymiz, biz bilmaymiz. Bizga shu Telegramdan rasmini tashlaydi, egasi nima ma'lumot aytsa, o'shani endi qitta chiroyli qilib reklama qilib beramiz, kulgili qilamiz, bir ikkita gaplarni gapiramiz, yo'q bu yoq qilamiz, endi zerikib qolmaylar deb. O'zimiz ham o'tirib biraz zerikamiz bir xilpash kulgu uchun. Tushunasizlar deb o'ylaymiz akalar. Mini traktorlarni lekin aytmadilar akalar. Yaxshi, yomon, endi kimni traktori bo'lsa baribir yaxshi deydi-da zo'r. Endi o'zingiz olib bunga bir tushmasangiz, biron kishi pashti aytmaydi o'zining texnikasini. O'sha bo'lmaydigan traktor bo'lsa ham bo'lmaydi demaydi-da. Endi bir o'zini tanishi yaqiniga aytmasa, qani kanalga obuna bo'lmaganlar yo'qmi? Kamayib qoldik-ku, kamayib. Obuna bo'lib, mana podpiska bo'lsangiz kanalimizga, ko'pchilik texnikalarga nima deydi? Telefon qilyapmiz. Sotilib ketgan ekan, yo'q deyapti. Endi o'sha shu podpiska bo'lmaganliklaringiz uchun mana qo'ng'iroqchasini ching'illata ikonini bosib qo'ygan bo'lsangizlar, o'sha video chiqqandan nima deydi? Birinchi ko'rasizlar. Birinchi o'sha video podpiska bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yganlarga videoni har kun 5-6 ga video chiqaramiz. O'shalarga birinchi o'chiradi, o'shalarga o'zi YouTube'da o'zi avtomatik tarqatadi. U qolib ketmaydi. Kimdir podpiska bo'lgan bo'lsa, обязательно video boradi. O'sha uchun obuna bo'lib, o'sha qo'ng'iroqchasini bosib qo'ysangizlar, endi kimdir tushunadigan bor, tushunmaydigan bor. Podpiska bo'lgan bo'lishi ham mumkin.
lekin o'sha qo'ng'iroqcha bosilmagani uchun videolarni kech ko'radi. Mana qachon o'sha videoga kirsa, kanalimizga kirib, o'sha texnika qidirib, o'sha paytga boradi. Mazder texnika. Aka gaz 53 samasalarni ham olib chiqdik. Shu nomerimizga aytdim, 99lik 943 42 41 nomerimiz bor. Qo'ldirasizlar, shu nomerga Telegram bu. Chiroyli qilib rasmga olasizlar, samigilarni rasmi chiroyli bo'lsin. Ko'pchilik mana telefonni tikka ushlab oladi. Ana shu holatiga-da, ana telefonni ko'pchilik qo'liga udobni, traktor uzunasiga sig'maydi. Traktorda mana ko'pchilikka shu aytib yurib, ana qilasizda. Traktor sig'maydi mana. Traktorda olsa, mana araliqqa mittigina tushadi, yer bilan osmonga ko'p joy qolib ketadi. Pollayni traktorda silikom bo'lay desa. Ana men yotqirib olsangizlar, traktor uzunasiga silikom chiqadi. Mana YouTube'da varianti ham mana shunday. Ko'rsangizlar, YouTube'ga mana videolarimiz bir xil, ikkita cheti yo qora yo oq bir nima qolib ketadi. Qolib ketganining sababi telefonni tikka ushlab olinganidan uchun. Biz ozroq katta qilamiz uni. Katta qilsak ham uni ko'p katta qilaversak, yo balani yo pasti ko'rinmay qoladi, ikkita cheti baribir o'sha oq yo qora qolib ketadi. Kimdir rasmga, videoga olayotgan bo'lsa, mana ko'radiganlar bo'lsa ham telefonni yona qilib olinglar, YouTube'imiz mana. Buni bu TikTok'ga olsangizlar bo'ladi, mana TikTok variantlarga tikka qilib olsangizlar. Harakat qilasizlar, kimdir texnika tashlamoqchi bo'lsa ham rasm, samilarni chiroyli rasmlaringiz bo'lsa, biz o'zimiz bu yog'ini chiroyli qilib beramiz yana qo'limizdan kelgancha. Farruh, привет Farruh sizga ham. Kimdir kuzatib boryapti. 5 tagina qolimiz, 5 tagina. 100 ming bo'lamizmi bugun yo ertaga yana premye efir qilamizmi? Like'lar qolib ketmasin, like'lar rahmat aka. Like'dan endi pul bermaydi. Pul to'lamaydi. Like bosib yo podpiska bo'lganliklaringiz uchun ham pul YouTube'dan umuman pul o'zi yo'q desa ham bo'ladi-da. YouTube o'zi to'lamaydi, hech nima. Hech qanaqa pul olmaydi. YouTube'dan like, podpiska bo'lsangizlar, prosta qancha like ko'p bo'lsa, bizga qanaqadir qitta motivatsiya bo'ladi. Videolar chiroyliroq, texnikalarni arzonroq ko'rib baribir motivatsiya. Shuncha odamimiz mana qiziqib shu like bosibdi kanalimiz. Yo mana videolarimiz yaxshi o'xshabdi deb baribir odam qiziqish bo'ladi. Harakat qilamiz yaxshi videolar olib chiqishga. O'zi 5 tagina qoldik, 5 tagina. Nasib bo'lsa knopka ham olsak kerak keyin 100 ming bo'ldik. Bizga ham kumush knopka xudo xolasa. Olamiz kumush knopkamizni ham sizlar bilan birga ochamiz xudo xolasa. Nasib endi kesin bizga ham hamma olibdi pashda. Ko'pdan beri harakat qilaydik. Yana bir ikkita kanallarimiz bor. YouTube kanal endi eng ko'proq podeshka qiladigan sizlar mana shu kanalimiz nasib bo'lsa xudo xolasa birinchi marta shu knopkani olamiz. Yigirma 4 kishi. Qaysi paytlar premye efir qilsak kimga udobni bo'ladi, o'shalarni ham aytsangizlar, biz o'shanga qarab ham harakat qilamiz. Endi hozir endi baribir tushunsa bo'ladi. Bayramimiz shunaqa. O'shanga qarab aka, biz kanal ochganimizga ham 5 yil bo'libdi. 5 yildan beri mana shu YouTube'ga 3 yildan beri mana akamiz kuzatar ekanlar. Husniddin akamiz 3 yildan beri bizning obunachimiz, 3 yildan beri biz bilan birga. Rahmat akajon, sog' bo'ling.
Salom aka, ishlaringizga omad. Rahmat aka. Rahmat sizga ham. Traktorlar videosi degan akadan kelibdi. Har kun kechki 9larda. Nasib akalar harakat qilamiz 9larga. 9larga bo'lmasa bundan keyin boshlaymiz. Endi 8:30 9ga svobodni bo'lamiz, ko'p kech bo'lib ketsa ham. To'g'ri demaydi. 9ga boshlasak keyin biroz soat qilsak ham 10 bo'lib qolayotganda vaqt. Endi harakat qilamiz. Qani. O, bittaga ko'paydi yana. Tamam, qilaveraylik qani. Qani, ozgina qoldi o'zi. 4 ta kishi qoldi. Kuzataygonlar bormi? Podpiska bo'lmay obuna bo'ladiganlar. Bir ikki kun mazam bo'lmay qoldi. Shunday bo'lsa ham lekin video qildik, endi o'zlaringiz ham sezgandirsizlar, xirillab bo'lsa ham video qildik lekin sizlar uchun. Endi texnika tashab o'tiribdilar. Bir kun, 2 kunga qolib ketmasin deymiz, harakat qilamiz, videolarni chiqaramiz-da. Endi shunday bo'lsa ham bilmadim. Shamollash keldimi, o'zi havo buranavi, kasallik shunaqa. Mazani qochirib qo'ydi o'zgina. Qanaqadir kamchiliklar bo'lsa har doim uzr so'raymiz, endi bo'ladi. Hech kim supermen emas qanaqadir. Bundir-kindir deydimi, nima deydi? Hammaga kamchiligi bor. Qo'z bo'lishiga ham ozgina qoldi. Sizlarga ham beri chappa ko'rinyaptimi deyman, o'zi ko'rinyaptimi bu? Ko'rinmayaptimi? Mana borligi bu yerda. Chiqmayapti cho'qsilarga. Berga efirga ko'rinyapti, videoga ko'rinmay ekan. Mana ko'rinyapti menda. Mana kuzatib boramiz hammamiz birga. Sizlarga chappa ko'rsatib telefonni bilan ushlaganimiz uchunmi deyman-da. Telefonni o'zi yo'lga ulash kerak edi. Endi kamchiliklar bor. Qizlik olti bo'lib o'tiribdi. Kuzatadiganlar qaysi oblastlardan kuzatyapsizlar yozinglar. Primoy efirimizga 13 kishi qoldimi? Necha kishi? 16 kishi qolganmi? Kim qaysi oblastdan? Qaysi viloyatdan kuzatyapsizlar? Qashqadaryodan mana akamiz bor ekanlar. Qashqadaryoliklar bormi? Elyor aka. Endi motobloglar ekan shunayda endi pashta motobloglarni endi yaxshiroq ishlatsangiz, ko'proq ishlatasiz. Endi baribir nagruzkaga uni motori endi baribir silabida. Ishlatsangiz
Endi ketaveradi. Mazasi qochadi, motobloglar qiyin juda. Endi ishlatadigan o'shani ham ishlatyapti. Endi baribir qanaqadir modeliga ham bog'liqmi deyman motobloglarni. Ishlashi qanaqadir firmasiga endi pashta o'zi Xitoy chiqaryapti hamma narsani. Samarqand Robot, Samarqandlik akalar qani? Sozmi ishlariz? Samarqand Robotdan nasib bo'lsa ertaga video anavi chiqadi. TTZ chiqaramizmi deyman-da Robotdan illa. TTZni zo'ra bo'libdi. Robotdan illa cho'qida yotgan so'niga chiqarodingmi? Andijon Asakadan mana chiqibdi. Traktorcha. Turkiyada so'ragan tezimiz bu. 100 million deyaptilar, 100 million. 4 ta balonchasi yangi katta kabina Belarus polni boyovoy radnoy holatiga kraskalari ko'rinishi bo'yicha. Pulukchalari bor. Ana Samarqand Robotdan TTZ ham bordi, zo'r 2014. 50 millionga bo'lib o'tiribdi. Yumizi Malukka Toshkentdan yumizi so'raganlar bor edimi ekskavatorlik. Buni ham birov yaxshi dedilar. Otalari mingan ekanlar. Balon yana qo'shib beriladi degan ekanlar. Yaxshi yumizi 95-yil $4000 deganlar. Telefon qilib baribir kelishsizlar bo'ladi. Toshkentdan TTZcha ham bor unaqa eski vipska kapotlari olay. Motor lekin yangi qara motor bosilgan deb qoldirgan ellar. Frezasi bilan 50 million deyaptilar. Yaxshi holatga TTZ qaralgan. 48 millionga ham Samarqand Robotdan bor. Motorchalari radnoy deyilgan. Ochilmagan. Samarqand Robot ertaga 2 ta TTZ sizlar uchun bo'ladi, xudo xolasa. Uch kishi qo'llaydi, 3 kishi. Bosinglar 3 kishi. O'zi shu oxirgi 100 mingni bosganga bang'alatish kerak-da, o'sha qani kuzatib boradigan bo'lsa yozsin. Salom hammaga. Salom. Ayol kishini profilidan ekan, akamizmi yo. Traktorchilari ham bor edi, ayollarimizni ham chiqardik ancha. Traktorchi ayollarimiz ham bor ekan, gap yo'q lekin. Anday-munday ayollar meni olmaydi-da traktorda. Chiqardik, o'zim minib yuribman, o'zim taxlayman deykan, tapanikini olib chiqdik. Sotilib ketdi lekin traktorlar, yaxshi traktor edi. TTZlar kerak bo'ladigan bo'lsa aytsa ham nomerini qoldirib berishimiz mumkin, yaxshiroq TTZ hozir aytganlarimizdan. MTZ Dikon bo'lsa ham nomerini tashab berishimiz mumkin. Voy, nimadir tamoqdan oldi. Kasal bo'ldik tamoqdan. Ko'p gapiramiz shu uchunmi yo? Ikki dona odam qo'lli ikkita. Bang'illatinglar kanalga yangi bo'lsangiz. E'tibor beringlar, videoni pastiga kirib, podpisatsiya degan joyi bor, o'shani bossangizlar. Darnavit qilaylik, salgina orqaga ham qoladi o'zi bu.
Ya üstü oruç xorobdi. Like'larni ham tirsillatinglar, like'larni. Qancha ko'p like bo'lsa, YouTube'da o'zi ko'proq tarqatadi prямой efirda obunachilarimizga. Prямой efiringiz endi shunday. Ikrom Bahriddinov, Xorazmliklar bormi? Xorazmda Xiva bor, qani ketdik. Sizlar uchun alangali salom Xorazmga. Ikkita odamning oyog'i ozgina og'ir kelyapti. Bir abetga ham qilmoqchi bo'ldim. Prямой efir, endi ko'pchilik baribir ishga deb o'yladim. Abetga o'zi bir 10 ta odam yetmay turadi-da. Abetga prямой efir qilib to kechgacha qilamizmi degan maqsad ham bor edi. Keyin ishimiz chiqib qoldi. Ketdik. Mana 8 ta qoldi. 8 bo'ldi. 8 ta qoldi deymiz. 2 ta odam qoldi, 2 dona. Bitta odam ko'rsatdi. Kimda yana qanaqa texnikalar kerak, kimdadir sotmoqchimi, yozaversin. Yo Telegram kanalimiz bor. Nimadir kamayamiz, 15 kishi qoldik. Sakkiz kishi, 15 kishi, 8 kishi. Musulmon Akoborovich. Salom akajon, sog'misiz? Ishlaringiz yaxshimi? Xayrli kech hammalaringizga. Surxon qani ketdik sizlar uchun. Surxonlik obunachilarimiz qanaysizlar? Alangali salom Surxonga ham. Sarvar yangi beygidan ekan. Surxondaryoga nimadir ozgina texnika baland. Endi har bitta oblastga ham har xil bilmadim, nimadir Surxondaryoga narxlar ozgina baland. Nimaga Surxondaryo sizlarga ozgina texnikalar narxi baland? Kammi texnika nima uchun?
Boshqa joylarga nisbatan Surxondaryoda o'zgina baland yuriydi texnika. Ya'ni ko'p chiqaramiz, bilamiz. Xorazm ham o'zgina balandroq texnika. Imron Nizomov, Buxoro. Enja Buxoro, bormi Buxoroliklar? Gap yo'q aka, rahmat, salom, sog' bo'ling. Tojiboy aytganda traktorchilarni Buxoro deydi-ki. Xudo rahmati. Ramazonchilar ham keldi. Kelyaptimi sizlarga ham? Premye efirga chiqarish kerak edi ularni. Sog' bo'lsin, bachalar, молодец. Oy. İki kishi kerak, ikki kishi. Qo'shilinglar. O'tgan sonimizga ham yaxshi traktorlar olib chiqdik. O'tgan sonimizga ham yaxshi traktorlar bor edi. O'tgan sonimizga kimga qanaqa traktor kerak, yozinglar, harakat qilamiz topishga. O'zi ko'pdan beri aytamiz, premye efir vaqtiga kimdir texnikasini sotmoqchi bo'lsa, olmoqchi bo'lsa, yordam beramiz. Odam topib, mana gaplashib, bog'lanib bir-birovlaringiz bilan sotsangizlar bo'laveradi. Iloji bo'lsa tesorikdan chiqaring. Aka, erta tesorik chiqadi, bitta yaxshi tesorigimiz bor. Garantiyalik yaxshi, ishonchli traktor. Olsangiz maza qilasiz, baraka topasiz. Bitta muzikachani qo'yasiz, diskoteka qilib ketaverasiz. Sveta muzika maji. Endi puli ozgina tesorikka nisbatan endi baribir balandroq, nima deydi? Yaxshi traktor. 100% ochilmagan. Ochilmagan, bir motorini ham bir marta qilganlar, punktga turgan traktor. Punktga ham qashak-pashak bolalar bo'ladi-ku, changaloq o'shalarni toshib yurgan. Bitta aybi ham, dokumenti ham yo'q, lekin o'sha punktdan ham o'ziga. Lekin traktor 100% javob. O'sha yerdan olganlar, hali dokument qilganlar yo'q, bitta akaniki. Yaxshi tesorik. Shunday qo'llar bo'lsa.
Yo'q, sizga bo'lmadi ishlaringizga. Rahmat aka, rahmat. Sog' bo'linglar sizlar. Bizga shu layklarni tirsillatib, bangillatib, shu biza bilan birgaliklaringizni bildirib yursangizlar, kommentariyalarga yozinglar. Hammani kommentariyasini pastda o'qiymiz. Endi mana yangi chiqqandan video, bir kun, 2 kun, 3 kun ichiga yozilgan kommentariyalarni hammasini o'qiymiz. Endi u yoq o'zi eski bo'laveradi, ko'p e'tibor bermaymiz, kirmaymiz, qolib ketishi mumkin. Lekin pastda hammani uni kuzatib boramiz, o'qib, kommentariyalarni Turg'unov akajon, yaxshi aka, yaxshimi o'zingizam? Charchamay, sog' bo'ling aka. Hamisha sog' bo'linglar. Kasal bo'lmanglar. Traktorlaringizni tagidan shamol o'tib yursin. Endi biz baribir hammamiz traktorchi, biz ham minganmiz vaqtiga Rossiyaga endi oxiri ekskavator minganmiz. Dadamni 3 kalisolik MTZlari bor edi, mayda kabina, o'shalarni minib traktorlarni qarasiga qap-qora bo'lib biz ham rimon qilganmiz ozmoz. Uncha tushunmas ekanmi, bilamiz, ozgina skorob ko'rib bilamiz. Dadam xudo rahmati traktorlari bor edi. Ancha mindik. Undan keyin tesoriglari bor edi. Tesorigni ham sotdik. Qarshiga sotib yubordik. Ancha minilmay turgan tesorig edi. 17 millionga berib yubordik, 17 millionga. Qashqadaryo sizlarga. Efirdan maqsad aka, efir 100 ming bo'lsak, efir qilamiz. Kimdadir qanaqadir texnika bo'lsa, sotmoqchi bo'lsa, yordam beramiz. Endi mana kimdadir nimadir kerak bo'lsa ham, bemalol telefon qilsangizlar, harakat qilamiz, topib beramiz. Qo'limizdan kelgancha endi topib beramiz. Endi iloji bo'lsa-chi, hammasi bo'ladigan texnikalarni YouTube'ga olib chiqamiz. Bir dona qo'limiz, bir dona 100 ming bo'lsak, premye efir qilamiz dedik, o'sha va'damizga turib, mana bugun 100 ming bo'lamiz, xudo xohlasa, premye efir qilamiz. Конечно, o'ta kasb. O'shaning orqasidan mana biz ham traktor minib, texnika minib, uy-joy qurdik. Endi Rossiyaga ketdik, undan keyin mobilni berdagi texnikalarni ko'pisini sotib ketdik-ku. Endi u yerga ham borib shu ekskavator mindik. Shu baribir ekskavator bular texnika baribir hammasi. Shu traktorning orqasidan hammasi ekan. Yomonlik ko'rganimiz yo'q traktorlarimizdan. Xudoga shukr hammaga.
100 ming bo'ldik. Banglatamizmi endi? Qani banglatayku? Mana 100 ming bo'ldik. Ko'rinyaptimi sizlarga? Mana 100 ming. Hammalaringizga rahmat. Uydagilar hamma baqiraverdi-ku qo'ydi 100 ming. Kim bosdi shu oxirgi 100 ni laykni? Tabriklaymiz. Rahmat akalar, 100 ming bo'ldik. 100 ming bo'lsak premium efir qilamiz dedik. Mana 100 ming premium efir sizlar bilan. Premium efirda. Tabriklaymiz. Omad, rahmat akalar, sog' bo'linglar hamisha. Ey mandan debdi. Rahmat. Rahmat akalar, sog' bo'linglar. Yuz ming ham bo'lib bo'ldik mana. Endi bu yoq ko'tarilib ketaveramiz, xudo xolasa. Millionga chiqamiz deydimi? Millionga tillo kumush. Hozir endi kumushini olamiz. Tillo knopka olgan paytimiz ham hamisha shuna birga o'tirib sizlar bilan qo'llab-quvvatlab turinglar. Biz sizlarga kerakli texnikani harakat qilamiz banglatishga. Bachalar 100 ming bo'lganiga xursand bo'lyaptilar. Tabriklaymiz deganman, kelmadiki. YouTube do'stdan ham kelish kerak, tabriklaymiz deb. 100 ming bo'ldingiz deb. Hali endi bo'lishaptimi? Отлично работа. Публиковали больше видео, количество просмотров на канале увеличение на 38% идет. Yüz ming. Rahmat aka, rahmat. Sultonbek Jurayev degani ham kirdi mana kanalimizga. Bizda bratishka, bizda uka bu. Tabriklaymiz deb bu ham yozib yubordi. Bular hammasi Rossiyada. Sog' bo'linglar. Kanal ochishga ham, bu yuritishga ham juda ham ko'p vaqt, 5 yil, 5 yildan ham o'tdi endi. U paytda tanilmagan edik, mana akalar aytibdi, 3 yildan keyin mana 1 yil, 2 yil, 5 nima. 2 yil vaqtingiz shunday o'tadi. Video tashlamasangiz ko'tarilmaydi. 5 yil o'tdi. Men ukalarimga ham aytdim, ochinglar, qilinglar. Yo'q, bu yo'q, ular ham qitda urinaydi, 1 oy, 2 oy, 3 oy, 5 oy tamom tashlayveradi, qo'ying bo'lmaydi buni deydi. Bu qancha mashaqqat, qancha nima kerak bu? 100 mingga ko'tarilganimizcha 5 yil. Har kun bir kun tashab, bir kun, 2 kun tashab, 2 kun video har kun sizlar bilan. Tabriklaymiz. Rahmat aka, rahmat. Hamma tabriklar sizlardan bo'ldi.